O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 31 yillik shodiyonasi 42-chi son manzil koloniyasi devorlaridan ham oshib kirdi. Mahkumlarning kayfiyati a'lo darajada. Bugun qaysidir jinoyati evaziga sud hukm bilan ozodlikdan mahrum etilib, sodir etgan jinoyatiga pushaymon bo'lib, uning mohiyatini anglab yetgan mahkumlar haqiqatan ham bunday ozod, obod, gullab yashayotgan, eng muhimi kundan kunga taraqqiy etayotgan yurtda yashayotganidan, kelgusida ozodlikka chiqqanlardan so'ng albatta bu yurtning taraqqiyoti uchun o'zlarini hissasini qo'shish niyatlari bilan yashamoqdalar, ozodlikni kutmoqdalar. Bir tomonda katta dosh qozonda osh damlanib dasturxonga tortilgan bo'lsa, ikkinchi tomonda muassasada jazo muddatini o'tayotgan havaskor, san'atga ixlosmand mahkumlar bayram konsert dasturi namoyishini boshlab yuborishgan. Mustaqillik bilan tengdoshlar 31 yoshga to'lib. Dunyoda hali ko'p o'rganiladi. O'zbek davlatchilik tamoyillari ajdodlar so'rmagan davru davron bu. O'zbekiston bu. Qo'shing qora, ko'zlaring qora, yulduzisan. Musofirning musofirlikda. Diltortar taronalarga ishlangan sahna ko'rinishlari, barchani raqsga chorlovchi qo'shiqlar, ichak uzdi hangomalardan tortib, ko'ngillarni larzaga soluvchi chiqishlargacha mujassam bo'lgan konsert tomoshaga yig'ilganlarning ko'p yillar yodidan chiqmaydigan bo'ldi deyish mumkin. İllet izle yenge, illet bu dünya. Şimdi yegen, hikmet izle yenge, hikmet bu dünya. Kimdir illet izle yürgen insanlıyam, şu sahne görünüşler bilen, çıraylı kim koşuklar bilen, terbiyelisi bilen. Demokçumen ki, yaxshilik bo'lishi mumkin, lekin yomonlik bo'lmaydi. Bunaqa tadbirlar ko'p bo'lishini men tarafdoriman. Ism familiya. Men vaqtinchalik mahkum Xalilov Bunyodbek Ravshanbekovich. Vaqtinchalik mahkum vazifasini bajaruvchi. Sal narida muassasa xodimlari uchun arzonlashtirilgan oziq-ovqat yarmarkasi tashkil etilganiga ko'zimiz tushdi. Keyinroq havaskor san'at ustalari sahnasiga birin-ketin taniqli san'atkorlar ham tashrif buyura boshladi. Yurib chang bosib uyga kelsam, dadam meni ko'rib qolib, Sherzodjon, yo'lda qolsa onangni ko'rmading? Yo'q, ko'rmadim. Bor, yetib olasan. Sherzodjonni ko'rib qolsam, hammomga olib ketaman dedi. Bor, chimilib kelasan onang. Ketdi endi. Onamni topdim. Endi o'sha payt ko'p joyda buzilib ketdi endi. Hamma bilan bo'lardi-ku. Jenskiy banya, yonda murskoy banya. Endi ona mana jenskiy banyaga olib kirgan. Kichkina bolaman-ku. Tog'ara chiqib o'tkazib qo'ygan. Endi tog'arada bilinmaydi-ku qiz bola bo'lganligi ham. Voy, tirpan. Shpet bitta ayol yonimga kelib turib, voy, mana bu qizni chiroyliligini, voy, mana bu qizni qoshlarini qoraligini, sani oting nima, sani oting deyapti mana bunday qilib, Nargizama degan ekan. Sevinch Mo'minova bo'lganda qanaqa tabriklagan bo'lardi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Uzoq yaqindan kelgan opaxonlar, onaxonlar, akaxonlar, ukaxonlar, albatta bayramingiz muborak bo'lsin, Nurmuhammad aka. Muhammad aka, men Ayşe deyim, muhlisim. Bitta eski qo'shig'im juda ham yaxshi ko'radilar. Avvalni do'st yorim, labida azal bol bo'lib, g'unchasidi dunyo, labida azal bol bo'lib. Bayram shukuhi juda ham yaxshi. Ertalabdan shu yaxshi tilaklar bildirildi. Mustaqilligimizni ko'rsatamiz, iloyim yanada yashnam. Jinoyat qilish bunaqa tinch yurtimizga yarashmaydi. Endi hammamizni xulosa chiqarib, shiyolardan yuzimiz yorib chiqib, inshaalloh nasib qilsin. Jazo o'tayotganlar ichida polvonlarni ham ko'rish mumkin. Polvon ichida haydovchisi bo'lgan mana bu xizmat avtobusini tishlari bilan tortib yuborganiga nima deysiz? Biz faqat qoyil qoldik. Ming rahmat, bizga shunchalik bayramlar qilib beryaptilar.
hammamizga dasturxon yozdilar. Mana qolishiga bayramlarni qilib beribdilar. Ularni yana Allohim ularni martabalari ulug' bo'lsin, bundan ham ziyoda bo'lsin. Hamisha shunaqa dasturxon yozib bayram qilib beraversin. Mustaqillik bayrami bilan ga hammani ozodlik tilayman. Hamma ozod bo'lib ketishidan so'rayman. Har xil chet el madaniyatiga xos bo'lgan liboslarni ham ko'rdik-da, yo tashqaridan olib keldinglarmi? Yenge ko'cha degan aqalardi, hammasini o'rgatyapti. Bizga chizmalarini olib kelyapti, shunga qarab tikyapmiz. Kelajakda niyatlar nima edi? Davolasa, yaxshi niyatlar chiqsak, qo'limizdan kelgancha vatanimizga, oilamizga halol mehnat qilib, shu chiroyli ko'ylaklar tikib yurtdoshlarimizga bayram tabriklari. Yurtdoshlarimizni bayram bilan tabriklayman. Xudo xohlasa, bundan ham chiroyli davlat yashaymiz degan umiddaman. Prezidentimizga, shu yerda boshlig'imizga, shu shunchalik bizga shart-sharoit yaratib berganlarga, shu barkamol hayot bizni ustozlarimizga, shu chevarchilik kursini o'rgatgan hammasini tabriklayman. Hammasiga kattakon rahmat aytib qolaman. Bayram taassurotlaringiz. Bayram taassurotim hammasi yaxshi, juda ham chiroyli bo'ldi. Kutmagandek bunaqa bo'lishligini. Mana yuqorida mehmonlar ham kelishdi. Shu rahbariyati, rahbarlarimiz, shu xodimlarimiz hammasi tashkillashtirib juda ham chiroyli rahmatlantirib bizani ham juda chiroyli bayram qilib berishdi. Xursand bo'ldik hammamiz. Rahmat shunchalik sizlarga ham, bularga ham, hammalarga rahmat katta. Mustaqilligimizning 31 yilligi Mustaqilligimizning 31 yillik shodiyonasi hatto koloniyalarda ham bu kabi katta bayram qilib o'tkazilgani bizni ko'proq quvontirdi. Niyatimiz bu yurtga tinchlik, totuvlik, bayramlar yarashadi. Jinoyat emas. Ilohim bir vaqtlar egri yo'lga kirgani evaziga jazo o'tayotganlar ham ozodlikka chiqib jamiyatga, oilasi bag'riga qaytsin. Zoir Yo'ldoshov, Faxriddin Oripov, Jazoni ijro etish departamenti axborot xizmati.